18-qism. Ismoil, Ishoq va Yaqub qissalari. Ushbu 3 payg'ambar to'g'risidagi xabarlar ko'p o'rinlarda otalari Ibrohim alayhissalom bilan bog'liq holda hikoya qilingan. Ularning ba'zilarini Ibrohim alayhissalom qissasida aytib o'tdik. Endi bunga qo'shimcha tarzda har bir payg'ambar hayotini qisqacha yoritib o'tamiz. Maqsad Alloh taoloning roziligiga noil bo'lgan ahli xayr va solih kishilardan o'rnak olish. Ismoil alayhissalom haqida to'xtaladigan bo'lsak, u kishining ismlari Qur'oni Karimning 11 joyida zikr qilingan. Alloh taolo aytadi: Ibrohim va Ismoilga mening baytimni tavof qilguvchilar, o'sha yerda ibodat qilib turuvchilar, ruku sujud egalari uchun pok tuting deb buyurdik. Baqara surasi 125-oyat. Eslang, Ibrohim Ismoil bilan birgalikda Baytullohning poydevorini ko'tarib dedilar: Parvardigoro, bizdan ushbu qilgan amalimizni o'zing qabul ayla. Shubhasiz, sen eshitguvchi, bilguvchisan. Baqara surasi 127-oyat. Ismoilni, Idrisni va Zulkifilni eslang. Barchalari sabr qilguvchi zotlardandir. Anbiyo surasi 85-oyat. Maryam surasidagi 2 oyatda Ismoil alayhissalomga berilgan ne'matlar va Alloh u bilan o'z payg'ambarini maqtagan fazilatlar zikr qilingan. Alloh taolo aytadi: Ushbu kitobda Ismoil qissasini zikr qiling. Dar haqiqat u va'dasi rost bo'lgan elchi, payg'ambar edi. U o'z ahlini namoz va ro'zaga buyurar edi. U Parvardigori nazdida rozi bo'lingan kishi edi. Maryam surasi 54-55-oyatlar. Ya'ni ey karim zot bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam, qavmingizga bobongiz Ismoil ibn Ibrohim alayhissalomning qissasini uning yuksak sifatlaridan o'rnak olishlari uchun zikr qiling. Zero u va'dasiga sodiqlardan edi. Ibrohim alayhissalom o'z o'g'illarini qurbonlik qilmoqchi bo'lganlarida Ismoil alayhissalom bunga e'tiroz bildirmay, sabr qilishlarini aytdilar. So'ngra va'daga xilof ish qilmadilar. Buni quyidagi oyatda ko'rishimiz mumkin. U Ismoil aytdi: Ey otajon, senga buyurilgan ishni qilgin. Inshaalloh meni sabr qilguvchilardan topursan. Soffot surasi 102-oyat. Alloh subhanahu va taolo Ismoil alayhissalomning va'dasiga sodiq edi deya vasf qilmoqda. Aslida barcha payg'ambarlar ham shunday bo'lganlar. Faqatgina bu yerda u kishining sharaf va fazillarini zohir qilish uchun eslatilmoqda. Ismoil alayhissalom boshqa fazilatlardan ko'ra shu xislat bilan tanilganlar va shuningdek u elchi, payg'ambar edi. Ya'ni u bizning shariatimizni odamlarga yetkazish uchun yuborilgan elchi va biz ularning darajasini yuqori qilgan payg'ambarlarimizdan edi. Shundan so'ng 3-sifat keltirib o'tiladi. U o'z ahlini namoz va ro'zaga buyurar edi. Ya'ni Ismoil alayhissalom o'zlari va ahllari solih amal qilishda boshqalarga o'rnak bo'lishlari uchun ahlini ushbu 2 farz ibodatni to'kis ado etishga buyurar edilar. Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam quyidagi oyat karimaga ergashib shu yo'lni tutganlar. Alloh taolo aytadi: Ahlingizni namoz o'qishga buyuring va o'zingiz ham namoz o'qishda chidamli bo'ling. Biz sizdan rizq so'ramaymiz, bil'aks o'zimiz sizga rizq berurmiz. Chiroyli oqibat jannat ahli taqvonikidir. Toha surasi 132-oyat. Abu Hurayra roziyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladilar. Kechasi turib namoz o'qigan va ayolini ham uyg'otgan kishiga Alloh rahim qilsin. Agar ayoli inkor qilsa, yuziga maydalab suv sepadi. Kechasi turib namoz o'qigan va erini ham uyg'otgan ayolga Alloh rahim qilsin. Agar eri inkor qilsa, yuziga maydalab suv sepadi. Abu Dovud va Ibn Moja rivoyati. Yana bir boshqa hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar. Kishi tunda uyg'onib va ayolini ham uyg'otsa va ular 2 rakat namoz o'qisalar, eri Allohni ko'p zikr qiluvchi kishilardan va ayoli
Allohni ko'p zikr qiluvchi ayollardan deb yoziladilar. Abu Dovud, Nasoiy va Ibn Moja rivoyati. So'ng Alloh taolo Ismoil alayhissalom sha'nlariga keltirilgan sifatlarni quyidagi oyat bilan yakunlaydi. U Parvardigori nazdida rozi bo'lingan kishi edi. Ya'ni Ismoil alayhissalom so'z va amalda mustaqim sobit qadam bo'lganliklari va o'z ahllarini namoz hamda ro'zaga buyurganliklari sabab Alloh roziligiga erishdilar. Kimda kim ushbu sifat va fazilatlarni o'zida jamlay olsa, Alloh ham ulardan rozi bo'lishi, ular ham Allohdan rozi bo'lishlari shubhasizdir. Muhaddis olimlar o'z kitoblarida Ibrohim alayhissalomning Hojar ummu Ismoilga uylanishlari to'g'risidagi qissani keltirib o'tadilar. Jumladan Imom Buxoriy o'z sahihlarida zikr qilishlaricha Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar: Ayollar orasida eng birinchi mintoq taqqan Ummu Ismoil Hojar bo'lib, u buni Ibrohim alayhissalomning ayoli Sora tufayli qilgan edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar: Ibrohim alayhissalom Hojar va o'g'illari Ismoil bilan yo'lga chiqadilar. Ularga Sora ham hamrohlik qiladi. Ibrohim alayhissalom ularni Baytullohda, masjid yuqorisidagi Zamzam daraxti oldida qoldiradilar. O'sha paytda Makkada hech kim yo'q va ustiga ustak u yerda suv ham topilmasdi. Ibrohim alayhissalom ularga xurjunda bir oz xurmo va meshta suv qoldirib, o'zlari ortlariga qaytib ketadilar. Shunda Ummu Ismoil Hojar dedi: Ey Ibrohim, qayerga ketyapsan? Kimsasiz ushbu vodiyda bizlarni tashlab ketasanmi? U bu so'zlarni bir necha bor takrorladi, lekin Ibrohim alayhissalom e'tibor bermadilar. So'ngra dedi: Alloh seni shunga buyurdimi? Ibrohim alayhissalom ha deb javob berdilar. Shunda Hojar: u holda Alloh bizni zoyi qilmaydi, o'z holimizga tashlab qo'ymaydi dedi. Shundan keyin u ortga qaytib Ibrohim alayhissalom yo'lda davom etdilar. Qachonki Makka yuqorisi Saniyaga yetkazganlarida Baytullohga yuzlanib ushbu duo bilan iltijo qildilar: Parvardigoro, albatta men zurriyotimdan bir qismini sening hurmatli bayting huzuridagi ekin o'smaydigan bir vodiyga joylashtirdim. Parvardigoro, ular namozni to'kis ado qilsinlar deb shunday qildim. Bas, sen o'zing odamlarning dillarini ularga moyil qilib qo'ygin va ularni barcha mevalardan bahramand etgin, shoyat shukr qilsalar. Ibrohim surasi 37-oyat. Ibn Abbos aytadilar: So'ng Ummu Ismoil o'sha suvdan ichdi va bolasini oziqlantirdi. Lekin meshdagi suv tugagach, u ham, o'g'li ham tashnalikdan qiynala boshladilar. Shunda u o'g'liga qaradi. Uning siyoqidan chanqaganligi shundoq bilinib turar edi. Hojar bu holatdan qutulish uchun tog'dagi bir qoya, Safo ustiga chiqdi va biron kimsa ko'rinarmikan deb atrofga qaradi. Ammo hech kim ko'rinmadi. U qoya Safodan tushib, vodiy o'rtasiga yetganida qo'lini yuqori ko'tardi va pahlavonlarcha yurib ketdi, sa'y qildi. Marvaga yetganda u yerda to'xtadi. Shunda ham hech kimni ko'rmadi. Hojar Ummu Ismoil bu harakat sa'yni 7 marta amalga oshirdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qiladilar: Mana shu odamlarning u ikkisi, ya'ni Safo va Marva oralig'ida qiladigan sa'yidir. Hojar Marvaga yaqinlashgach qandaydir ovoz eshitildi. Zamzam yonida odam suratidagi bir farishtani ko'rdi. Shunda buloqdan suv chiqa boshladi va Hojar uning atrofini qazib, foydalanish uchun qulay qilib qo'ydi. Keyin o'zi suvdan ichib, bolasini ham undan ichirdi. Farishta unga dedi: Sen u buloqni yo'qotishdan qo'rqmagin. Albatta bu yerda Allohning uyi bo'lib, uni mana bu bola Ismoil va uning otasi bino qiladi. Darhaqiqat Alloh uning ahlini zoyi qilmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytadilar: Ushbu uy, ya'ni Baytulloh, yer sathidan ancha yuqori joylashgan, xuddi tepalik kabi edi. U tomonga ariqlar oqib, o'ng va chap taraf irmoqlarga bo'linar edi. Kunlarning birida Jurhum qabilasidan bo'lgan kishilar uning oldidan o'tib qoldilar. So'ng Makkaga tushib bir topqir qushni ko'rdilar. So'ng dedilar:
Albatta, bu suv ustida aylanadigan qush. Shunda ular bir ikki odamni o'sha yerga yuborgan edilar, ayni suv bor joydan chiqdilar. U yerda Ummu Ismoil, Hojarni topdilar va bu yerda turishimizga izn berasanmi deyishdi. Hojar, ha, lekin sizlarning bu suvdan foydalanishga haqlaringiz yo'q dedi. Ular, ha, albatta deb javob qaytarishdi. So'ng ular u yerda qo'nim topib, o'z ahllarini ham o'sha joyga ko'chirib keldilar. Ismoil alayhissalom voyaga yetib, ulardan arab tilini o'rgandilar va katta bo'lib ulg'aygach, uni o'sha Jurhum qabilasidan bo'lgan ayolga uylantirishdi. Ummu Ismoil yoshi 90lardan oshganda vafot etadi va hijrga dafn etiladi. So'ng Ibrohim alayhissalom Makka ga qaytib kelib, o'g'illari Ismoil alayhissalom bilan uchrashadilar. Oradan qancha muddat ayriliq bo'lganini faqat Alloh taolo biladi. Ibrohim alayhissalom dedilar: "Ey Ismoil, Alloh menga shu yerda bir uy qurishni amr qildi." Shunda Ismoil alayhissalom tosh uzatib turdilar. Ibrohim alayhissalom esa uyni qurdilar. Ibn Kasir Al-Bidoya va An-Nihoya kitobining 1-jild 209-sahifasida quyidagilarni keltirib o'tadilar. Ismoil alayhissalom ushbu nohiya va uning atrofidagi Jurhum, Amoliq va ahli Yaman qabilalariga elchi qilingan edilar. U kishi yoshlari 137 ga borganda vafot etdilar va Hojar bilan bir joyga dafn etildilar. Naslu nasab va odamlarning kelib chiqishini o'rganadigan olimlar shunday deyishgan. Ismoil alayhissalom eng birinchi ot mingan, ilk bor fasohat bilan arab tilida so'zlashgan kishilardan edi. U bu tilni Jurhum, Amoliq va ahli Yaman qabilalaridan Makka ga ko'chib kelgan asl arablardan o'rgandi. Ishoq alayhissalom to'g'risida Qur'oni Karimning 17 joyida zikr qilinadi. Aksariyat hollarda u kishi to'g'risidagi ma'lumot otalari Ibrohim alayhissalom bilan bog'liq holda keltiriladi. Alloh taolo aytadi: "Ey mo'minlar, aytingiz, biz Allohga va bizga nozil qilingan kitobga va Ibrohim, Ismoil, Ishoq, Yaqub va o'sha urug' avlodga nozil qilingan narsalarga, Musa va Isoga berilgan narsalarga va barcha payg'ambarlarga Parvardigorlar tarafidan berilgan narsalarga ishondik. Biz ulardan birontasini ajratib qo'ymaymiz va faqat u zot Alloh taologa bo'ysunuvchilarmiz." Baqara surasi 136-oyat. Biz unga Ibrohim farzandlari Ishoq va Yaqubni hadya etdik. Bularning barchalarini biz hidoyat qildik. An'om surasi 64-oyat. Yana bir boshqa oyatda Ibrohim alayhissalom tilidan shunday deyiladi: "Menga keksalik paytimda Ismoil va Ishoqni hadya qilgan zot Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Albatta, Parvardigorim barcha duolarni eshitguvchidir." Ibrohim surasi 39-oyat. Ibrohim alayhissalomga o'g'illari Ishoq to'g'risidagi bashorat bir qancha oyatlarda keltirilgan. Alloh taolo shunday marhamat qiladi: "Yana biz unga payg'ambar va yaxshilardan bo'lg'usi Ishoqning xush xabarini berdik va Ibrohimga ham, Ishoqqa ham din va dunyolarida barakot berdik. Ularning zurriyotidan chiroyli amal qilguvchi ham, o'z joniga ochiq jabr qilguvchi ham bo'lur." Soffot surasi 112-113-oyatlar. Ya'ni biz payg'ambarimiz Ibrohim alayhissalomga o'z fazlimizdan yog'dirib, Ismoildan so'ng Ishoq ismli farzand ko'rishi xush xabarini berdik va uni bizning topshiriqlarimizni ko'taradigan solih payg'ambarlardan qilib qo'ydik. Va Ibrohimga hamda Ishoqqa ularning naslidan ko'plab payg'ambarlarni chiqarish bilan diniy va dunyoviy barakotlar bilan siyladik. Shuningdek, bizning hikmatimiz u ikkisining zurriyotidan so'zi va amalida yaxshi bo'lgan kishilar hamda o'z nafsiga kufr, ma'siyat va ochiq oydin zulm bilan jabr qilgan toifalarning chiqishini taqozo qildik. Ularning har birini amaliga yarasha mukofotlaymiz. Yaxshi amal qiluvchilarni savob bilan, yomon amal qiluvchilarni iqob, jazo bilan siylaymiz. Ibn Kasir Al-Bidoya va An-Nihoya kitobining 1-jild 175-sahifasida quyidagilarni aytib o'tganlar.
Ibrohim alayhissalom va uning ayoli Soralarga Ishoq to'g'risidagi xushxabarni bir toifa farishtalar yetkazdilar. Ular Lut qavmini kufr va fisq va fujur ishlarida haddidan oshganliklari sabab halok qilish uchun ketayotgan edilar. Hud surasida Alloh taolo aytadi: "Darhaqiqat bizning elchilarimiz farishtalar Ibrohimga Ishoq ismli farzand ko'rish haqida xushxabar bilan kelib salom berdilar. U ham salom dedi-da, qarab turmay qovurilgan bir buzoqni keltirdi. Endi qachonki u mehmonlarning qo'llari ovqatga bormayotganini ko'rgach, ularni tanimay qoldi va ulardan xavfsiray boshladi. Shunda ular: "Qo'rqmagin, bizlar Lut qavmiga yuborilganmiz" dedilar. Parda ortida Ibrohimning xotini turgan edi. Kuldi, xursand bo'ldi. Shunda biz u ayolga Ishoq haqida va Ishoqdan keyin Yaqub haqida xushxabar berdik. U dedi: "Voy o'lmasam, o'zim kampir, mana bu erim esa qari chol bo'lsa ham tug'averamanmi? Bu juda qiziq ish-ku." Ular aytdilar: "Allohning amridan ajablanyapsanmi? Ey xonadon egalari, sizlarga Allohning rahmati va barakoti bo'lgay. Albatta, u hamd va sano egasi va buyukdir." Hud surasi 69-73 oyatlar. Ibn Kasir aytadilar: Ishoq akasi Ismoil tug'ilishidan 14 yil o'tib, otasi Ibrohimning yoshi yuzlarga yaqinlashib qolganda dunyoga keldi. Ishoqning tug'ilishi haqida bashorat berilganda onasi Soraning yoshi 90 da edi. Ishoq alayhissalom Kan'on yurtidagi Hibron qishlog'ida vafot etadilar. Ishoq alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalom ham ushbu yurtda yashagan edilar. Ishoq alayhissalom otalari Ibrohim alayhissalom bilan birga Falastindagi Al-Halil degan joyga dafn etiladilar. Vafot etganlarida yoshlari taxminan 180larda bo'lgan. Endi Yaqub alayhissalom haqlarida to'xtaladigan bo'lsak, u kishining ismlari Qur'onda 16 bora takrorlanib kelgan. Shulardan ba'zilarini keltirib o'tamiz. Alloh taolo aytadi: Ibrohim, u bilan birga Yaqub ham bolalariga shu dinni vasiyat qilib dedilar: O'g'illarim, albatta Alloh sizlar uchun shu dinni tanladi. Bas, musulmon bo'lgan holingizda dunyodan o'ting. Baqara surasi 152-oyat. Ey yahudiylar, yoki Yaqubga o'lim kelgach u o'g'illariga mendan keyin nimaga ibodat qilasizlar deganida, sening tangring bo'lmish yagona Allohga ibodat qilamiz va bizlar faqat uning o'zigagina bo'ysunuvchilarmiz deb javob qilganlariga guvoh bo'lmaganmisizlar? Baqara surasi 133-oyat. Yana boshqa bir surada shunday deyiladi: Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, siz bizning kuch-quvvat va fahm-farosat egalari bo'lgan bandalarimiz Ibrohim, Ishoq va Yaqublarni eslang. Sod surasi 45-oyat. Shuningdek, Yaqub alayhissalomning ismlari Qur'onda Isroil tarzida ham 2 marta kelgan. Alloh taolo aytadi: Tavrot tushirilishidan ilgari Isroil, Yaqub o'ziga harom qilgan narsa, tuyaning go'shti bilan sutidan boshqa barcha taomlar Bani Isroil qavmiga halol edi. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, agar rostgo'y bo'lsalaringiz, Tavrotni keltirib o'qib ko'ringlar deb ayting. Ali Imron surasi 93-oyat. Ikkinchisi quyidagi surada keltirilgan: Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, ana o'shalar, ya'ni biz sizga qissalarini so'ylab berayotgan kishilar odam zurriyotidan bo'lgan Idris kabi, biz Nuh ila birga kemada ko'tarib to'fon balosidan najot bergan kishilardan bo'lgan Ibrohim kabi, Ibrohim zurriyotidan bo'lgan Ismoil, Ishoq, Yaqub kabi, Isroil, Yaqub zurriyotidan bo'lgan Musa, Harun, Zakariya, Yahyo va Iso kabi payg'ambarlardan va biz hidoyat qilgan va tanlab olgan kishilardan iborat Allohning in'omiga sazovor bo'lgan zotlardir. Maryam surasi 58-oyat. Isroil so'zi Allohning tanlab olgan quli yoki Allohning bandasi degan ma'nolarni anglatadi.
Lekin Yaqub alayhissalomning zurriyotlariga Alloh taoloning xitobi 40 tadan ko'p o'rinlarda zikr qilinadi. Alloh taolo aytadi: Ey Bani Isroil, sizlarga in'om qilgan ne'matimni eslang va menga bergan va'da ahdga vafo qiling. Shunda men ham o'z ahdimga vafo qilaman va mendangina qo'rqinglar. Baqara surasi 40-oyat. Biz Musoga kitob, Tavrotni ato etdik va u kitobni Bani Isroil qavmi uchun hidoya qilib dedik: Sizlar mendan o'zgani vakil qilib olmanglar. Isro surasi 2-oyat. Ey Bani Isroil, biz sizlarga dushmaningizdan najot berdik va sizlarga, ya'ni Musoga Tavrot nozil qilish uchun Tur tog'ining o'ng tomonini va'dalashdik va sizlarga shirinlik, bedanalar yog'dirdik. Toha surasi 80-oyat. Eslang, Iso bin Maryam: Ey Bani Isroil, albatta men Allohning sizlarga yuborgan payg'ambaridirman. Men o'zimdan oldingi Tavrotni tasdiqlovchi va o'zimdan keyin keladigan Ahmad ismli bir payg'ambar haqida xushxabar berguvchi bo'lgan holda yuborildim degan edi. Bas, qachonki Iso ularga o'zining haq payg'ambar ekanligiga aniq ravshan hujjat, mo'jizalar keltirgach, ular bu ochiq sehr dedilar. Sof surasi 6-oyat. Ibn Kasir aytadilar: Ahli kitoblar zikr qilishlaricha, Ishoq alayhissalom 40 yoshlarida, otalari Ibrohim alayhissalom hayotlik paytlarida uylanganlar. Ishoq alayhissalom Tavomin ismli ayolidan Ays va Yaqub dunyoga keldilar. Yaqub alayhissalom voyaga yetgach uylandilar va 12 nafar o'g'il farzand ko'rdilar. Bular Laya ismli ayolidan 6 ta farzand, Ravbin, Shamun, Lova, Yahuzo, Isohur, Zablun. Rohayl ismli ayolidan 2 ta, Yusuf va Binyominlar dunyoga kelishdi. Zulfa ismli ayolidan ham 2 ta, Jod va Ashir tug'ilgan. Yana bir ayoli Balhodan ham 2 ta, Don va Nuftolin ismli farzandlar dunyoga keldilar. Qur'oni Karimda Yusuf alayhissalomning otalari Yaqub alayhissalom va og'a-inalarini Misrga taklif qilgani haqida hikoya qilinadi. Ular bu taklifga ijobat qilib, Falastinni tark etadilar va Misrga yo'l oladilar. Alloh taolo aytadi: Endi qachonki manzilga yetib kelishgach, Yusufning huzuriga kirganlarida u o'zini ota-onasining quchog'iga otdi va inshaalloh Misrga tinch omon kiringlar dedi. Keyin Misrga kirib, Yusuf alayhissalomni saroyiga kirganlaridan so'ng u ota-onasini o'zining taxtiga chiqardi va ular, ya'ni ota-ona va og'a-inalar Yusuf alayhissalomga sajda, ta'zim qilgan hollarida yiqildilar. U dedi: Ey otajon, mana shu ilgari ko'rgan tushimning ta'biridir. Parvardigorim uni rost qildi. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi, meni zindondan chiqardi. Shayton men bilan og'a-inalarim orasini buzib, ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'lu sahrodan Misrga eson-omon holingizda keltirdi. Albatta, Parvardigorim o'zi xohlagan narsani sezdirmay amalga oshirguvchi zotdir. Albatta, uning o'zigina bilim va hikmat sohibidir. Yusuf surasi 99-100 oyatlar. Zikr qilishlaricha, Yaqub alayhissalom Misrga kirganlarida 130 yosh edilar va Misrda yana 17 yil yashadilar. Yaqub alayhissalom 147 yoshlarida Alloh taolo huzuriga rihlat qildilar. Yusuf alayhissalom Misr podshohidan otalarini Falastindagi o'z ahllari oldiga dafn qilish uchun ruxsat so'radilar. Podshoh bunga izn berdi. So'ngra Yaqub alayhissalom Hebron yurtida, hozirda Al-Halil deb yuritiladi, bobolari Ibrohim alayhissalom va otalari Ishoq alayhissalomlarning oldiga dafn qilindilar. Yuqorida zikr qilinganlar Alloh taoloning 3 nafar solih payg'ambarlari Ismoil, Ishoq va Yaqub alayhissalomlarning hayotiga bir nazar edi xolos. Unda biz asosan ibratli, hikmatli joylarini zikr qildik. Ularni keltirishdan biron naf bo'lmagan ko'plab ma'lumotlarni tark etdik.